Keyin ham usta, keling. Mana bu tualetni lampasini almashtirish kerak. Eski. Tushunyapsizmi? Ha, eshigi ham keyin zamonaviy qo'yamiz. Kulturni tualet bo'ladi bu. Tushundingizmi? Tamam. Давай yuring, materiallarni ko'raylik. Mana, mana bu yerda bo'lmasa именно ana shu yerdan podval ochish kerak. Tushundingiz? Bir-bir bo'lish kerak, endi tushundingizmi hozir? Keling usta. Keling. Именно ana shu yerga обой qilish kerak. Tushundingizmi? Bu yerga ana shu yerga обой qilasiz. Tur bu yerdan. Mana qarang usta, обой lar bu qimmat emasmi? Yo'q, bu обой larni man оптовый bola magazindan oldim. Hozir u magazinda 16 iyundan 26 iyungacha yarmarka ketyapti. Shu munosabat bilan обой lar narxi 20 mingdan 150 minggacha bo'ladi. Yana bu magazinni Telegram kanali ham bor. Xohlasangiz 12 ta viloyatda доставка ham qilib beradi. Ko'rib bemalol доставка qildirishingiz mumkin. Telegram kanalida. Ha. Zo'r ekan bunda. Onasini ham sen uyda umuman uxlab bo'lmaydi. Qayerga borsam dadam boradi. Boshqa joyga borib yotaman. Onasini ham sen dadam sheracha kelmasin endi. Aka, ana shu yerni qo'zamiz. Ana shu yerni. Давай, oling.